Ilgari hammamiz Koreyani kinosini ko'raydik-ku bolalar. Ey bolalar. Koreyani kinosini ko'raydik, boyna junsang mana daraxt tagiga kelib o'tiraydi boynag'i. Qiz manam. Bizlar mana Ishtixonda dengizidamiz hozir. Junsanglar bu yoqqa kelsin. Junsang qani qayerdasan de. Yoqlarda ham odam bor-ku. Mana qara. Mana junsanglar hamma shu yerda. Kenginlari, jinsangdagilar, sheriklari. Bu junsanglar bugun boshi birikdi. Yomon. Молодец, молодец. Chunki barisi 65 ga qarab ketyapti. Endi bari g'animat bo'lib qoldi. Endi tushunyapti. Bolalik davrlar o'tib ketibdi deyapti. Laganda bitta bittadan oldi. Bu yoqdan keyin Bu yerda tashabbuskor bolalar hammasi. undan ko'ra deyman-da, o'rtaga qo'yib, ana Men bular bilan bir 2 yil, 3 yildan beri hech birga o'tirmay, ikkita vaqt bo'lmay shetib yuruvdim. Ikki o'tirishdan beri bu yoqqa ke, shu ishing bo'ladi men ham deb shu bilan bo'g'ib oldi. Ha, mayli, borlariga shukur, bolalarni, jo'ralarni. Nechta oldilar? Alloh umrlarini ziyoda qilsin.